Qanchalik muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lish uchun matematikani bilish kerak deb bilasiz? Shart emas. Muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lish uchun men o'ylayman, hozirgi kunda o'ylayman, bitta sifati bo'lsa yetadi. Bitta asosiy sifat. Kuchli sifati. Bu ham bo'lsa odamlar bilan birga ishlay olish qobiliyati, odamlarni bir-biriga jipslashtira olish qobiliyati. Kuchli qurilish kompaniyasi bo'lish uchun kuchli quruvchi bo'lish shart emas. O'sha eng kuchli mutaxassislarni bir-biri bilan qo'shtirib, g'oyaga ishontira olib, o'sha g'oyani tatbiq qilishga qobiliyati bo'lsa bo'ldi. Undan tashqari, matematika bo'ladimi, loyiha bo'ladimi yoki kreativ marketing bo'ladimi, u qo'shimcha bular hammasi. Ya'ni kuchaytiradi. Lekin bular siz ham bemalol boshlasa bo'ladi, agar siz jamoani birlashtirib, jamoani oldiga olib ketish qobiliyatingiz bo'lsa.